Eğer lokmaya haram verilirse, o balada yaşlı küçük yere gelmez. Balalarsız hayatınız tasavvur kılamazsınız ki? İki üç gün korumazsam tasavvur kılamam anak. Sen eğer öz işinde rast bulsan, doğru bulsan, bütün dünya senge düşman bulğanda ham bir muayene ham kala almazdı. Oyla iş kıldı mı? Demek o analitik, o dilik, aktörlük kasbı. Aktörlük kasbı bu kubrak ıhtıras kebağlı. Bir artı sözsüz aktör kamerası için yaklaşmadı. Ayvanda oturken aya, Lütfan aya geldi. Akiki onu oyları kursatılmadı. Assalomu alaykum. Ma'lumki, mamlakatimizning har bir hududini o'ziga xos jihatlari bor. Qo'qon shahrida men ham ajib bir voqeaning guvohi bo'ldim. Ertalab sahar tursam, velosportchilarga nazarim tushdi. Yaqinroq kelishganda esa hayratga tushdim. Chunki velosportchilarning eng yoshi kamida 70 yoshida. 70, 80, 90 yoshli bobolarimiz ertalab velosipedda harakat qilishyapti. Demak, sport Qo'qon hayotining asosiy tarzi desak xato qilmasak kerak. Bugun sog'lomlik haqida, salomatlik haqida, ruhiy salomatlik haqida gaplashamiz. Demak, suhbatimizni diqqat bilan kuzating. Zero ayrim odamlarning oddiy fikr-mulohazalari boshqalar uchun katta hayot maktabi bo'lishi mumkin. Bo'lmasa, marhamat. Avvalo assalomu alaykum. Va alaykum. Farmang charchamayapsizmi? El yurt xizmatlari bilan. Millatidan qat'iy nazar, dindan qat'iy nazar. Menimcha dunyoda kim o'g'il ko'rsa polvon bo'lsin desa kerak-a? Albatta. Pahlavon yigit bo'lsin, bahodir yigit bo'lsin. Polvonim deb suyladi-da. Polvonni suyladi. Shu paytgacha nechta polvon shogirdlaringiz bor? Sanamaganman. Sanamagansiz. Endi qaysi davlatlardan bor desiz, boshqa gap. Qirg'izistondan bir 3-4 ta bor. Qozog'istondan bir 2 ta bor. Tojikistondan 3-4 ta bor. O'zbekistonda endi hamma viloyatlarda bor. Xudoga shukr, shogirdlar serob. Hozir ham serob. Shu niyat qilib bolam sizga o'xshab polvon bo'lsin deganlarni ham soni ancha muncha bo'lsa kerak-a. Endi bu o'zingiz aytdingiz-ku, har qanday odam shu bir o'g'il ko'rsam o'g'lim polvon bo'lsin deb niyat qiladi. Bizni o'zimizga kelib Fotiha so'raganda ham shu sizdaqa polvon bo'lsin duo qiling. Shu dorin tagiga ham kelib tomoshani o'zida ham shunaqa holatlar bo'ladimi? Shu duo qilib qo'ying. Albatta. Peshonasidan o'pib qo'ying. Endi bir dorni tagidagi narsa qiziq narsada. Bizda o'zimizni duoyimiz hech qayerga bormasligi mumkin. Lekin daqiqiy ijobat degan narsa bor. Alloh har bir odamga bitta bir kunda bitta daqiqa berar ekan. Shu paytda duosi ijobat bo'lar ekan. Hech kim bilmaydi. Endi yig'inda so'raganda biz odamlardan so'raymiz duoni. Shunda 2000 ta odam turgan bo'lsa, bittasini agar o'sha daqiqasiga to'g'ri kelib qolsa, u ham amin deyarsa, shu ijobat bo'ladi. Shuning uchun kuniga yig'inimizga kelib bir duo so'rab bering xalqdan, Xudo menga o'g'il bersin deganlar bir 10-15 ta chiqsa, shundan 7 ta 6 tasi yanayilisiga bolasini ko'tarib keladiki, mana shu yerdan duo olib ketuvdim, mana farzand ko'rdim deb. Demak, o'sha bizni qo'limizdan keladigan narsa xalqni ko'pchilikni duosini olib berish. Mana shu hammasi ham xursand bo'lib kelishadi. O'shandan keyin biz farzandli bo'ldik. Bolalarni olib kelishar, katta-katta bolalarni shu sizni duoingiz olib bergansiz, duo shu bolalar mana katta bo'lib qoldi deb. Demak, odamlarda ixlos bor shunga. Ixlos bor. Men shogirdlarga ham juda ko'p aytaman. Polvon bo'lish oson. Lekin odamlarda ixlosini mahkam ushlab shu ixlosga loyiq bo'lib yurish qiyin. Senga ixlos qilsa-yu, sen o'zingni yomon tutadigan bo'lsang, o'sha odamlar jindi ixlos sovib oladi sendan. Ko'z tegmasin, har doim yigitda yurasiz. Hech kayfiyatingiz tushganini ko'rmaganman. Doim kulib turasiz. Buning sababi nimada? Endi bitta narsada polvon o'zi
og'irroq bo'ladi. Mana bitta prinsipim bor, yurakdan bir nima qatti xafa bo'lmayman. Hamma narsa Allohdan deyman. Bir narsam arqaga ketgan bo'lsa, demak qaysidir yomon qilgan ishimga qaytmayapman deyman. Kulib qo'yaveraman. Hal bo'lmaydigan narsa yo'q. Yoki shunaqa qilganimda shunaqa bo'lmadi, mana unaqa degan narsa noto'g'ri narsa. Alloh nimani buyurgan bo'lsa shuni olasiz. Mana shuni salomatlikni garovi nimada sababi so'raganim, biz juda ko'p doriga o'rganib qoldik-da bugun. Shu og'rimasdan turib, kasal bo'lmasdan turib dori ichishni boshlaymiz. Bir orolga bordim. Orolni butun shaharchani ichida bir donagina dorixona bor ekan. Va bir donagina klinikasi bor ekan, unga ham faqat sayyohlar kelar ekan. O'zini aholisi kelmas ekan. Nimaga desam, to'g'ri ovqatlanish va sport bilan shug'ullanish. Sizni salomatligingizga ro'y nimadir? Endi ota-bobolarimiz aytganki, ertalabki ovqatni o'zing ye degan. Tushdagini do'sting bilan baham ko'r. Kechqurungisini dushmaningga ber degan. Men kechqurun ovqat yemay qo'yganimga 20 yildan oshib ketdi. Yo'q. Umuman yemeyim ovqat. Nechidan keyin? Kechpayt nechki keladi? Kechpayt endi baribir yozda 8-9 larda o'tirasiz ovqat. Shomdan keyin o'tiriladi endi. Qishda 5da o'tirasiz, 6da o'tirasiz. Shu umuman yemayman shunday. Meva chiva ham yemaysiz? Meva yeyman. Ha, meva yeysiz bo'ladi. Endi meva bu vitaminga boy narsa, odamga zarar yo'q narsa bilan. Tarvuz, qovun, olma, anjir, negin har qanday pishgan meyvani bir marta to'yib yeyman. Oddiy odam ham har kunlik, misol uchun siz mana sportchi, sog'lom odam sifatida qanday tavsiya bera olasiz? Kuniga qancha sport bilan shug'ullanib turish kerakmi yo sport bilan shug'ullanmasa ham yashayveradimi odam? Endi mana bu sportchilarda intensiv mashq qilish davrlari bo'ladi. Musobaqaga tayyorlanish davrlari, o'sha bular uzoq mashq qiladi. 40 yoshlarga davr qancha yugursangiz, qancha harakat qilsangiz, qancha sport bilan shug'ullansangiz sizga shuncha foyda. 40 dan keyin endi sal o'zingizga qarab shu bütün kunga yetadigan sizga harakatingizni yengillashtirib beradigan mashqlarni siz bu yetadi. 60 dan keyin endi ertalabki shu o'tirib turish, yurish, ko'proq yurish endi. Yugurish shart emas. 70 dan keyin ham tushunday. Mani onam rahmatli 92 yoshlarida o'tganlar 80 yoshlarida, 75 yoshlarida o'tirib turishlari qiyin bo'lgan namozga. Aytdim shunaqa o'tirib turib sekin mashq qilavermaysizmi? Dedim shu mashq qilib yurib, yurib ko'proq yurib o'rganib qoldilar-da. Shu bilan 90 yoshlargacha o'zlari tahoratga borib, o'zlari namozlarini o'qirdilar. Sanat hech qachon kasal bo'lib bansada yozmaganlar. Shu bitta sanatoriyaga olib borman ham dedilar, botanikaga olib borsam hamma yoqlari sog' nima kerak bor dedi. Aytdim, mayli damoqlari ketdi. 3-4 kundan ko'rgan bo'lsam kelaverach kulyapti, menga tashlab ketish xona onaxonda nimaga desam kampirlar to'plab mashq qildiryaptilar. Targ'ibot qildilar dedi, men sog' yurishim shu mashqdan deb. Demak, ayol kishimi, erkak kishimi shu ertalab jinday mashq qilsa, bo'sh mahalda yurib tursa, shahadib kompyuter, ayniqsa yoshlarda hozir bizni butun millatni, butun dunyoni falokati bu. Bolalarni o'tirib o'tkazib qo'yapti bitta joyga. Hatto chevaralarim 4 yoshar, 5 yoshar bolalar kompyuterdan boshini olmayapti. Telefondan boshini olmayapti. Bu juda yomon narsa. Bir ko'rsatuv qilindi, ko'p yashang degan. Meni ham chaqirishibdi. Vrach chaqirishibdi, tabib chaqirishibdi, meni ham chaqirishibdi-da.
Vrachdan so'rashdim, "Buni unaqa dori ichib turish kerak, bunaqa dori ichib turish kerak." Ali siz aytganda qadar ularning ishi dorini targ'ib qilish. U kerakmi bizga u dori, yo'qmi bilmayman. Ilgari bitta mindikkina 4-5 dan qirqib berardi. Dori bo'ladi shuni ichsiz deb. Hozir bir setka dori olyapsiz. Buni kerakmi, yo'qmi o'ylab ham qo'ymaydi, olib ketishyapti odamlar. Endi shu dorini targ'ib qildi u. Tabib o'tlardan tayyorlangan narsalarni targ'ib qildi. Men aytdim, "Menga kelib siz nima deysiz?" dedi. "Avvalo ko'rsatuvni nomini o'zgartirish kerak edi." Nimaga? Aytdim, "Ko'p yashash biz bilan bizga bog'liq emas. Alloh beradi umrni. Alloh bergan umrni sihat salomatlikda yashash uchun nima qilish kerak desa, javob beraman." Haqiqatan ham shu qancha umr bergan bo'lsa Alloh shuni sihat salomatlikda yashashga harakat qilaveraylik. Chunki zo'r polvon o'rtoqlarim bor edi. Shu o'tib ketdi bular. Oddiy bir kichkina sabab bilan jindekina kasal bo'lib o'tib ketishdi. Chunki umri shuncha ekan. Salomatlikda yashash hammaga nasib qilsa, endi bevosita shu dor san'atiga qaytsak, endi biz uni tarix haqida dor san'ati qachon paydo bo'lgan deb so'rab o'tirmaymiz, sababi bu haqda ko'p ma'lumotlar berilgan. O'zingizni sulolangizda nechta avlod shu san'at bilan shug'ullanib kelgan? Aynan dorvozlik ko'p o'rganilmagan narsa. Shunaqa deb o'ylaysiz. Ha, chunki men o'sha eski nimalardan o'qib, o'rganib bitta xulosaga keldimki, maqolalarimda ham shuni yozdim. Dorbozlik vodiyda. Nimaga? Nimaga vohada bas? Vodiyda ilgari vodiyga qiziqqanlar ko'p bo'lgan. Xitoy ayniqsa vodiyga bostirib kelishdi. Maqsadi shu yerda otlari uchun kelgan birinchi. Erchi qalasiga. Shu kelganda demak tog'da bo'lgan butun janglarimiz. O'zimizni himoya qiladigan joylarimiz tog'da bo'lgan, daralar bo'lgan. Shu daralarga bitta arqon tortib qo'yilgan olasiz. Ikkita bo'lsa ushlab o'tib ketadi. Bitta tortib qo'yganda ikkita nayzani bitta qilib turib, shunday yurib o'tib ketishga har bir askarda o'rgatilgan. Demak, ilgari har bir askar dorboz bo'lgan. Shu tortib qo'yilgan arqondan o'tavergan, orqadagilar o'tolmagan, bittaku. Boshi aylangan, yiqilgan. Bularni o'rgatuvchilar bo'lgan. Endi tog'ga olib chiqib o'rgatmaydi-ku qishloqlarda. Baland qilib dorni tikib olib, shuni ustida o'rgatishgan. Ana endi bular shu darajada usta bo'lib ketdi-ku, bola chaqalari ham usta bo'lib ketdi-ki, odamda havasini keltiradigan yugurib yelishlarini ko'rib, odamlar mazza qilgandan qarsaklar joylashgandan keyin shu ko'chib yurib odamlarga ko'rsatish ham imkoniyati bo'lib qoldi. Turga aylanib ketdi. O'sha endi Quvani vodiyni markazi hisoblanishgan. O'sha Al-Farg'oniy o'sha markazlardan bittasida yashagan. Endi shu Quvani markazining yonida Qalin Postin degan joy bor. Shu Qalin Postinda dorbozlarga, instruktorlarga alohida joy qilib berilgan. Shu joy hozir ham Qalin Postin dorbozlar mahallasi hisoblanadi. O'shandan shaxsga kelyapti. Hatto Toshkentboyevni dadalari ham shu Asakadan kelib Quvadagi dorvozlarga shogird tushgan va ular bilan Toshkentga safarga chiqishgan. Toshkentga yetishganda xabar kelgan, o'g'il ko'rdingiz deb. Toshkentboy deb ne qo'yishgan otini. Men kecha o'zim ko'zim tushib qoldi. O'zi bir yoshi katta odam ham dorda yursa, bir yuragingiz haligi hovuchlab turasiz-da. Iljirab turadi yuragini o'zi. Yelkasiga bolasini o'tkazibdi. Odam bolasini to'g'ri yo'lda yurishga ayaydi-da. Qanday qilib bolasini olib chiqdi ekin tepaga? Endi bizda shunday dorvozlik shunday narsaki, qo'rqinch hissiyoti 2 yoshdan keyin bino bo'ladi. Bolani 2 yoshgacha irg'itsangiz qiqir-qiqir kuladi. 2 yoshdan o'tgandan keyin irg'itsangiz bir ko'zlari nima bo'lib ketadi, qo'rqadi.
Şu korkunç hissiyatı balada bina bulmasından durup biz dargı yapıp çıkartışımız gerek. Vay vay vay. Şunun için iki yaşta yetmezden bir yarım yaşta arkaya bayla yapıp çıkışken. Yok ki bulmasam ayağını bayla varışken tamam mindirim. Demek ki şu balı tepeliğinden korkmasın. Dedesini kulağından Mekke'ye uşağı alıp dargı çıkartırken. Hiç hem kalmı yemeydi. Şimdi ana şu korkunç hissiyatın yeni vakandan keyin ondan darvaz çıkardı. Bozam çıkmaydı. Keyin örgüteyi dönerse bas. Bironta bir şu holatlar bo'lganmi shu dordan tushib ketish? Juda chunki hamma dorga chiqayotganda menimcha shu tomosha qilib turgan tomoshabinlarning hammasi tushib ketmasin deb turadi. Ilgari lonj bo'lmagan, tepadagi tros bo'lmagan. Dorbozlar shu jonda hovuchlab o'ynagan. Va bo'lgan shunaqa tushib ketgan. Tushib ketganda otasi pastda turadi-ku, otasining ayog'ini ostiga tushadi. Shunda shunday ustini choponi bilan yopib qo'yib, o'zi chiqib o'ynab bo'lib, lekin janazaga aytgan. Bu shunlarni oldini olish uchun lekin tepadan bitta tros o'tkazib, beliga belvoq bilan lonji qilindi. Mana endi xavfsiz bo'ldi. Endi bizda ustozoda deydi, g'udra deydi. Ustozoda shu bilasiz, g'udra keyin boshqa yoqlardan kelib qo'shilib qolganlar. Yuragi butun tomlarda yurib, balandlarda yurib yurgan bolalar kelib men ham dorvozlik qilaveraman deb chiqishadi-da. O'lchamasdan qadam bosadi. Ana shular osilib qolganlari ko'p bo'ladi. G'udrada deb qo'yamiz nega? Osilib qoladi, nega qiynalib pastdan turib langar bilan itarib chiqarib yuboramiz nega? Shu shuning uchun ham ustozoda kichkinaligidan har bir qadamni bilib bosadigan bo'lish kerak. Dor u hazilagan narsa emas, tig'dus degan narsa. Men o'zim polvonman. 12 yoshimda shu Shohmirdonlik Lochin polvonga shogird tushganman. Mani avlodimda hammalari polvon bo'lib kelyapti. Endi nevaramni bir ikkitasini sekin kichkinaligidan o'rgatdi-da, o'shalar dorvoz bo'lib chiqdi. Butun dorvozlar, butun O'zbekiston dorvozlari tan oladi, hammasi shu bola hozir eng oldindaligini. Endi sekin-sekin kelyapti bizda ham. Men o'g'lim polvon, ikkinchi o'g'lim polvon, uchinchi o'g'lim polvon, to'rtinchi o'g'lim fokuschi bo'ldi. Mana nevaralarim 26 ta nevaramdan 17 tasi o'g'il bola bo'lsa, 17 tovi ham shu shunga tashayapti. Mana endi 6 ta maktab ochib qo'ysiz. 7 ta chevara bo'lib qoldi. Xudoga shukr, ular ham shu ishga ketyapti. 2 ta chevaram o'ynayapti. Demak, sulola kelyapti. Dunyoni nechta mamlakatida bo'lmagansiz? Chunki bo'lgansiz deb savol bermadim, sabab ko'p joyda bo'lgansiz. Endi 37 ta mamlakatda bo'ldim. Meni yaxshi ko'radigan narsam dunyo aylanish. Pul to'plash bas. Shu pulim yetsa aylanaman. Tomosha qilaman. Endi yoshligimdan meni orzu qilardim yana bir narsa. Dorvoz borgan joyda bayram bo'lsa. Bitta qishloqqa borsak, o'sha qishloqqa 10 kun, 15 kun tursak, o'sha qishloqqa bayram qilib bersak biz. Va shu niyatimga yetdim, Xudoga shukr. Hayvonlar bilan ko'p o'ynardik-ku biz. Hayvonlar bilan ko'p o'ynardik, ana shu hayvonlar ko'paygan sari zoopark qilish ihtiyoji bo'lib qoldi. Hozir ikkita ko'chma zooparkim bor. Bittasi Qirg'izistonda yuribdi, bittasi Buxoro viloyatida yuribdi. Mana shu borsak, hozir bitta qishloqqa boramiz. Dor, zoopark, attraksionlar, o'yin hamma yo'q bor. O'zbek dorini boshqa dorlardan, boshqa dor san'atidan farqlari, chunki butun dunyoda bu Yaponiya bo'ladimi, Fransiya bo'ladimi, Yevropa mamlakatlarida ham, Sharq mamlakatlarida ham dor bor.
sirklarda ham dor bor. Hamma sirklarda bo'lmasa ham, lekin asosan ko'p sirk o'yinlarida shu dor san'ati bilan bog'liq sahnalar ko'riladi. Farqi bormi? Xo'sh, bizni quvonadigan yerimiz ham shu. Masalan, Kavkaz xalqida 3 metr, 3,5 metrlik, 4 metrlik dorlar bor. Hindistonda o'tdi shunaqa, Xitoyda shunaqa, Koreyada shunaqa. Siz aytgandek Fransiyadan o'tdi shunday. Bitta bizning dorimiz 12 metr. Chunki nima baland qilingan o'sha daralardan o'tishga qo'rqmasin deb. Shu 12 metrlik dor va dorni ichi ustida chig'irig'i bilan. Bir tomonda chig'irig', bir tomonda parang deydi. Shu trapetsiya sirtilda aytganda shulari bilan. Dor. Boshqa hech qaysi ikkita havoza bilan bo'ladi qolganlari. Bizniki bitta havoza, bitta ustun bo'ladi-da, o'sha ustunda ikkita chig'irig'i bor. Demak, dorvoz faqat dorvoz emas, chig'irig'chi ham. Trapetsiyada ham o'ynaydigan odam bo'lish kerak. Dunyoda analogi yo'q. O'zbek dorini analogi yo'q. Nimasidan? Azarbayjon o'sha nari ikkitalik 4 metrlik dorlarda tros shunday tortiladi-da, tamam. O'ynaveradi, qimillab turadi. Bunaqasiga ham, bunaqasiga ham. Bizda hamma tomondan kindiklar bilan tortiladi-da, qimillamay turadi. Endi bunda narigida oyoq bilan muvozanat olish imkoniyati bor. Bizgida faqat langar bilan olinadi. Turban ustida yurganda yurasiz. Faqat langar bilan muvozanat olinadi. Shuning shu tomondan ham o'ziga xosligi bor. Agar bizni dorda olib borsangiz, biz ular dorda yuralamiz, chunki bizni simdorimiz ham bor. Simchilarimiz bor. Lekin ular bizni dorda yuradi. Ular bizni dorda yuralmaydi. Polvonlikka qaytadigan bo'lsak, polvonlarda ham shunaqa ustozada bo'lish kerakmi? Chunki mana shuncha o'g'lingiz polvon ekan. Yo'q, polvonlikda yaxshi mashq qilgan bo'lsa, artistik qobiliyati bo'lsa, unda chiqadi. Chiqadi. Chunki artistik qobiliyat nimaga kerak? Ko'targan narsangizni ko'rsatib bo'lib, o'zingizni ham ko'rsata olishingiz kerak. Ko'rsatib, tappa tashlab, ishtangizga o'sha orqaga qarab ketavermaslik kerak-da. Demak, ishtangchilardan farqingiz bor. O'sha sportni san'at darajasigacha olib chiqish bu sirk deyiladi. Ham zo'r sportsmen o'sha. Ham zo'r aktyor. Ikkovini birlashgani net sirk bo'ladi. Dorboz, sportchi, mana polvon, polvonlarni ham o'sha turli xillarni ko'ramiz. Ustida avtomobil yurg'izadiganlari bor, tishi bilan hatto yuk mashinalarini tortayotganlari bor. Nabiram, katta nabiram gapingizni oldim. Teplovozni ikkita vagoni bilan tishida tortdi. Shu rekord qo'ydi. Men polvon aka o'zim mana shu suhbatni boshida yigitlarni polvon deb atashimiz haqida boshladik. Mening ham bir orzuim borki, har bitta yigitni misol uchun sifatlayotganingizda aytasizki, bosgan qadamidan olov chaqnaydi. Nigohi burgutni nigohiga o'xshaydi. Sher yurak deb ataymiz. Menimcha o'sha siz aytgandek sher yuraklikni nafaqat o'sha maxsus sirk san'ati uchun yoki dor san'ati uchun bo'lgan bog'chalardan, balki har bitta bog'chada shu yigitlarimizni, bolalarimizni bolalik chog'idan o'sha eng kichik yoshlardan ularga o'sha mardlikni, jasoratni, ularni ruhiyatini ko'tarishni o'rgatsakgina biz o'sha ota-bobolarimizga xos bo'lgan Amir Temurlarni, haqiqiy bahodirlarni, haqiqiy alpomishlarni tarbiya qilgan bo'ladik. Chunki hozir butun dunyoda kechirasiz sir emas u, yigitlarni yumshoq bo'lib ketayotgan muammosi turibdi. Hech qachon yigitga qarab chumchuqqa o'xshagan yigit ekanda yoki o'ta latofatli yigit ekanda, nazokatli yigit ekanda deyilmaydi. O'sha yigitlik ruhiyatini menimcha nima deb bo'lishi polvonlikdan o'sha qo'rqmaslikdan boshlash kerak. Endi bunday narsaki, men o'sha Polvon nomi degan kitobim bor, shunda boshida muqaddimasidan berdim. O'g'il balani tarbiyasi. O'g'il balani
5 yaşga çör padişah deydi. Çünkü cezayen biri bu miydi, yoğamdı bu miydi? 5 yaşga çör erke bölüp köttü bu sen, erkin köttü bu sen. 5 yaştan 7 yaşga doğru, ailedeki yaş katta erkek kişi, erkek kişiye oğul balaga nima mümkün, nima mümkün bas o'rgatish kerak. Mana mesela biz hazır bahçede bollar birini etegini biri uşa valip ketishyapti, ha? Qarang da. Biz şimdi tarbiyalashimiz kerak ki o'sha yoshida kız balani etegini uşamasligi kerak oğul bala. Kız balani etegini oğul balaga uşatmasligi kerak. Bu tarbiyani boshidan buzib yapmış. Alpomishni yoshliklarini eslang, g'urug'ini yoshligini eslang. Berilgan o'yinchoqdan bilishgan o'g'il balami, qiz balami. Egar bilan qamchini qo'yib qo'yib, yoniga o'g'irchoqni qo'yib qo'yganda g'urug' chiqib yosh bola. Qurchoqni irg'itib yuborib, egarga chiqib cho'q degan. O'g'il balaga o'shaylar degan. Ana shuni o'ynayotgan o'yinchog'i qanday? Bog'chada tashab qo'ygan o'g'il bolalar bilan uncha chiqishmasa qizlarni oldiga kelib qizlarni o'yinchog'ini o'ynayapti. Albatta nega yumshoq fe'l bo'ladi bu. Ana shu o'yinchog'ni o'zi aytadi har bir narsani. Endi 7 yoshdan 12 yoshga 13 yoshgacha o'g'il bola qul deydi ota-ona uchun. Quldan talab qilganday talab qiling deydi. Quldi jazolagin deydi, jazolang deydi. Ana endi 14'dan boshlab 20 yoshga do'r o'tish davri, perexodniy vozrost, bu qiyin davr. Shunda hech kim tushunmasligi mumkin deydi. Ota tushunsin deydi. O'zingizdan boshingizdan o'tgan shu narsa deydi. Shuning uchun o'g'lingizni tushuning deydi. Va tushunib unga yaqinroq boring deydi. Shunda siz o'zingizga do'st tarbiyala qilib olasiz deydi. Agar sizga do'st kerak bo'ladigan bo'lsa deydi, ana deydi. Salomat bo'ling. Vatanimizni har bir o'g'loni sizga o'xshagan pahlavon bo'lsin, polvon bo'lsin. Biz shu yurtni farzandi ekanmiz. Faqat ota-bobolarimiz bilan faxrlanib, biz Buxoriyni farzandlarimiz, biz Marg'iloniy farzandlarimiz, biz Amir Temur avlodimiz, biz Alpomish avlodimiz deb faqat gapda emas, amalda ham qilish hammaga nasib etsin. Polvon aka, bugungi mazmunli suhbatingiz uchun, qiziqarli suhbatingiz uchun, tarbiyaviy suhbatingiz uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Tani joningiz sog' bo'lsin. Yuzga kirganda ham shunaqa polvon yigit bo'lib yuruving. Sizga ham omad tilayman. Rahmat. Xudo martabangizni ulug' qilsin. Rahmat. Yuzingizda hamisha yorug' qilsin. Rahmat. Aziz tomoshabin do'stlar, bugun sog'lom hayot haqida gaplashdik. Ana shunday go'zal hayot barchangizga nasib etsin. Ko'rishguncha.